Bismillahirrahmanirrahim. En zor joyi. Qolganini studiyada davom ettiramiz. Hammaga salom, bu iPhone 14 Pro, men Aziz, qani ketdik. Oradan bir yil o'tdi, iPhone 14 Pro seriyasi chiqdi. Ko'pchilik aytishdi, unaqa katta o'zgarishlar yo'q deydi. Biz o'zgargan boshqa narsalarni tanishtirib o'tamiz. Ekranini ko'ryapsizlarmi? Juda ham chiroyli. iPhone 13 Pro seriyasidan farq qiladi. Yangilangan qoshi, bu Dynamic Island, bu juda ham chiroyli animatsionli ekran. Xo'p, dizayniga keladigan bo'lsak, iPhone 13 Pro ga qaraganda kamerasi sal kattaroq, qolgan taraflari bir xil. Qo'limdagi rang bu binafsha rang, o'zbekchasini aytganda. Bundan tashqari yana boshqa ranglari ham bor. Ko'k rangi, oq rangi, oltin rangi, qora rangi ham bor. Dizayniga keladigan bo'lsak, orqa qismi steklo, yon taraflari metal diski, bunda IP68 zaychitasi ham bor. Ekrani düğümü 601 düğüm, Apple o'zini ekrani, Retina display, 120 Hz ishlaydi, keramika. Buni nimaga popularni dedim? Chunki bu yangi rang iPhone seriyasida tashqaridan qaraganda juda ham chiroyli ko'rinmoqda. Xo'p, kamerasiga keladigan bo'lsak, 3ta obyektiv bilan qoplangan, oldingi seriyalarga o'xshaydi. Faqatgina o'zgargan tarafi 48 megapiksel. Shunda olingan rasmlarni ko'rsanglar bo'ladi. Asosiy kamerasi 48 megapiksel, telefoto obyektivi 12 megapiksel, sherik obyektivi 12 megapiksel. Videoda 4K 60 kadr yoza olgan. iPhone 14 Pro telefonimizda 4K 60 kadr sinovga qo'yamiz. Suratlar ham hammasi o'ziniki. Ko'rayotgan bo'lsangiz, sifati juda ham zo'r. Sifati juda ham zo'r. Ana oldi kamerasida ham 4K 60 kadr yozyapmiz. Sifatlari ham juda ham zo'r. Bu effekt esa kino effekt deyiladi. iPhone 13 seriyasidan boshlangan, 14 seriyasida ham bor. 14 seriyasida juda ham yaxshilangan, sifati ham juda ham zo'r. Bu kino effekt orqani blur qilib beradi, o'ziga asosan fokus beradi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, sifati ham juda ham yaxshi. Videoga keladigan bo'lsa, oho, kino oladigan darajada, bunda chunki action modi qo'shilgan. Ha, aytgancha, oddiy video bilan action modda olingan videoni farqini ko'rsanglar bo'ladi. Hozir ko'rayotgan bo'lsanglar, action modini yoqdi. 208K oladi, 60 kadr oladi. Mana hozir ko'ramiz, ketdi. Action modini o'chirdi, o'zini stabilizatorda ovozimiz 4K 60 kadr. Prosessori Apple'ki A16 Bionic 6 yadrdan iborat, transistorlari 4 nanometr. Asus'i 6 GB LPD DDR5. Xotiralarga keladigan bo'lsak, buni 128 talisi bor, 256, 512 i 1 TB'si bor. Hozirgi kunda bizda 2 xil regionlisi sotilyapti, Dubai versiyasi va Amerika versiyasi. Amerika versiyasida nano sim karta bo'lmaydi, eSIM poddershka qiladi, qo'limdagi Dubai'ski versiya, bunga ham nano sim karta ham tushadi, eSIM ham poddershka qiladi.
Kolonkası tepe kısmıdır ve pas kısmıdır stereo kolonka. 3.5 mm'li audio jack'i yok. Uje bu iPhone 7. seriyasından uje toxtatilgan. Nabodo cho'lda yoki de dengizda o'rmonda yo'qolib qolsangiz, bunda iPhone 14 Pro va iPhone 14 seriyasida SOS funksiyasi bor ekan. U nima qiladi? Siz turgan joyingizdan SOS lokatsiya oladi, Sputnik orqali avariya xizmatiga xabar beradi va siz xotirjam bemalol uyingizga yetib olasiz. Afsus, faqat Amerika va Kanada davlatlarida ishlayotgan Apple kompaniyasiga 2 yil bepul xizmat qiladi. Hozirgi kunda narx-navosi har xil bo'ldi, 1400 dan 1600 dollargacha bo'ldi. Shu nomerlarga telefon qilsanglar, sizlarga arzon narxda qilib berishadi. Batareykasiga keladigan bo'lsa, 3200 tali, deyarli bemalol bir kunga yetadi, 23 vatt zaryad oladi. Xullas, shunaqa gaplar o'rtoqlar, kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing. Sizlar bilan aziz bo'ldi. Bugungi video obzorimiz iPhone 14 Pro bo'ldi. Kanalni ko'rdinglarmi? Har juma kuni chiqazamiz video. Yangi telefon chiqazamiz, obzor qilamiz. Bu hafta Xudo xolisi juma kuni iPhone 14 obzor qilamiz. Xudo xolisi Pro Max. Xudo xolisi Pro Max chiqazamiz. Instagramda ham bor.